bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining saylovlarni kuzatish bo'yicha missiyasi rahbari kaetana de zulueta otramni qabul qildi davlatimiz rahbari mehmonni samimiy qutlar ekan o'zbekiston bilan yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti uning tuzilmalari o'rtasidagi konstruktiv aloqalar izchil rivojlanib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi bugungi kunda tashkilot bosh kotibi tomas Gremingerning mamlakatimizga tashrifi yakunida qabul qilingan yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bilan sheriklikni kengaytirish bo'yicha yo'l xaritasi amalga oshirilmoqda o'zbekiston tashkilotning parlament assambleyasidagi ishtirokini tikladi yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti yurtimizdagi parlament saylovlariga bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yildan buyon ilk bor to'laqonli missiyasini jo'natdi bugungi uchrashuvda hamkorlikning istiqbolli yo'nalishlari xususida batafsil fikr almashildi milliy qonunchilikni yanada takomillashtirish saylov va boshqa sohalarda qo'shma tadbirlar o'tkazish masalalari muhokama qilindi yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining saylovlarni kuzatish bo'yicha missiyasi rahbari o'zbekiston respublikasi prezidentiga samimiy qabul hamda mamlakatimiz yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bilan har tomonlama aloqalarni rivojlantirishga tayyorligi uchun minnatdorlik bildirdi kaetana de zuleetda o'zbekistondagi saylovlar mutlaqo yangi siyosiy muhitda salmoqli darajada takomillashtirilgan huquqiy normalar asosida o'tayotgani shu sababli demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuro saylov jarayonlarini katta qiziqish bilan kuzatayotganini ta'kidladi